Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Bugun men, Ilmira Saidova, sizlar bilan ertalabki badan tarbiya mashqini olib boraman. Keling azizlar, birinchi mashqimizni boshlashdan oldin organizmimizni qizdirib olamiz. Buning uchun biz birinchi bo'lib bo'yin sohasidan boshlaymiz. Unda ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Juda ham yaxshi. Keyingi mashqimiz yelka sohasini qizdirib olamiz. 1 2 3 4 oldiga. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Yana bir marta qaytaramiz. 1 2 3 4 oldiga. 1 2 3 4 Tizza sohasiga o'tadigan bo'lsak, tizzalarimizni ham qizdirib olish maqsadga muvofiq. Boshlaymiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 ikkinchi oyog'imizga o'tamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ikkinchi oyog'imizga o'tamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 juda ham yaxshi. Va oyoq uchimizga o'tishimizdan oldin shuni sizlarga aytib o'tishim joizki, har bitta mashg'ulotdan oldin badanimizni qizdirib olish bu insonni organizmi uchun juda ham zarur bo'ladi va qon aylanishni yaxshilaydi. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Nihoyat, ertalabki badan tarbiyamizni birinchi mashqiga o'tamiz. Bunda biz oyoqlar tor kerilgan va qo'llarimiz oldida egilish. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimiz 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Mashqimiz tugadi. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rdingiz, ko'rsatayotgan mashqim juda ham oson. Bularni 7 yoshdan 70 yoshgacha bajarishingiz mumkin va mashqlarimizni 8tagacha ham davom qilishingiz mumkin. Va keyingi mashqimizga o'tamiz. Bu tezlashuv mashqi. Ozgina tezlashib olamiz. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Keyingi mashqimiz 1 2 3
tor. Bir, ikki, uch, tor. Bir, ikki, uch, tor. Bir, ikki, uch, tor. Bir, ikki, uch, tor. Mashqimiz tugadi va keyingi mashqimizga o'tamiz. Oyoqlarimiz tor kerilgan. Bir, ikki, uch, tor. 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 Mana aziz teletomoshabinlar, bugun sizlar bilan olib borgan mashqimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bunda ko'rib turibsizki, nafas olish tizimimiz tezlasha boshladi va buning uchun yurak urishini o'z maromiga yetkazishimiz uchun so'nggi mashqimizni bajaramiz. Buning uchun biz turgan holatda yurish mashqini sizlar bilan bir bajaramiz. Ketdik. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 Nafas olamiz. Nafas chiqaramiz. Aziz teletomoshabinlar, shuni ham albatta aytib o'tishim kerakki, hozirgi pandemiya sharoitida nafasni chuqur nafas olib va chuqur chiqarish bu nihoyatda organizmimiz uchun foydali. Va aziz hurmatli teletomoshabinlar, bugungi bajargan mashqlarimiz o'z nihoyasiga yetdi va o'zingizni sog'lom va chiroyli, ko'rkam his qilishni xohlasangiz, muntazam jismoniy tarbiya mashqi bilan shug'ullanib boring. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.